Şu dizi şu uyumanı güneyim yok oldu da şu uyu amok şeydim. Doğrusu güneyim kamyon baba gen. Ha, uy juda zor. Ham hamyon bob etgan ekan, hali juda yoshsiz ko'rinishingizdan. Şu dizi oilamizdan ajralib chiqdim de 18 yaş to'lgandan keyin. Adam etdiler şu o'zingga uy olgan normal yani oila qilishing kerak sanam deganlar uchun. Şu uy olmoq istedim. Uy juda ham arzon ekan. Ham to'g'ri biroz eskiroq lekin menga juda ham yoqdi shu sezonda. Şu uy olmoq istedim. Ha, tabriklayman 18 yoshga to'lganingiz bilan. Endi mayli endi gap cho'zmanglar, olsangiz oling. Olaman şu biraz pulim yetmeye turibdi de sen kelishtirib bersiz. Yo, o'zi juda ham arzon uy bo'lsa, nima keragi bor buni kelishtirishga? Yo endi to'g'ri lekin bitta mos biroz kelishtirib bering. Ha, mayli, kelishtiraman. Ha juda ham xursand bo'ldim. Joni sog' bo'lsin. Ha ken uyi hammasi yaxshi, uy ichlari hammasi. Ha, uy zo'r. Faqat yana bitta narsa, kechqurun uxlayotganingizda eshik oynalari yopib uxlang. Nimaga eshik oynalar? Yo, so'rab o'tirmang-da, men aytgan ishimni qiling, xo'pmi? Kattakon rahmat. Unda men uyga kirurman. Pulga kelisha oldi degan umiddaman. Xudo xohlasa ertaga hammasini tayyorlab beraman. Bugun bir ko'rib chiqsam uyi. Kattakon rahmat sizga. Arzimaydi. Mayli unda ertaga gaplashib ko'rishguncha. Ha. Oh, qani bir uy ko'rib chiqaycha to'g'risi. Uy juda ham arzon ekan. Eh, o'rgimchay to'g'rilari ya hali kirishimizdan oldin ham bor. Nima balo? Shamnami? Lekin uy o'zi narxiga menimcha yaraydi. Juda ham yaxshi. Ham zamonaviy. Nima bu? 5 yil oldin chiqqan. Qandaydir. Nima bu? 5 yil oldin chiqqan-ku. Xo'sh, oy xe sabzilar ham bor ekan. To'g'risi bu sabzi hididan bilinib turibdi, juda ham eski. Oho, stollar albatta bular changga o'tibdi, bular artish kerak. Xo'sh, tepida. A, chinarli, menga juda ham yoqdi. Bu yer ancha yaxshi. Oynalar yo'q-ku, lekin juda ham issiq, bilmadim qanday qilib uxlayman. Qanday dur taraqlar to'r juda ham qanaqadir qo'rqinchliroq lekin men endi qo'rqmayman bunday ujizlardan. Xo'sh, oyna yopiq, aytgancha oynani yopib yot degan edi. Oyna yopiq, lekin juda ham issiq. Hamali uxlab olmasam bo'lmaydi, ana. Oy, mazza qilib yotdim. Voy, ko'zlarim. Mazza qildim boru, juda ham shinam ekan lekin. To'g'ri, chang burnimda chang bo'lib turdi. Mazza qildim. Ay, qanday ishni boshlash kerak shekilli, bu deb bu tozalamasam menimcha bo'lmaydi. Voy, juda ham yaxshi. Birinchi navbatda pichoqlar, pichoqlar ham o'tkir. To'g'ri, pichoqlar ham changga o'sibdi, nima balo. Eh, qanday bu yerda ishni boshlamasam bo'lmaydi. O, juda ham charchab ketdim. O, bu yerda ham qolib ketdimi? Hali A, aytgancha bu xonaga hali kirmadim adashmasam. Qani, opa. O, voy, bu yerlar juda ham qattiq ekan. Oh, juda ham, juda ham. Menimcha bo'ldi, xudo. A, yo, yana bor. Opa. O, nihoyat. Shuncha stol ustini artdim, hammasini tozaladim. Tashqaridagi ba'zi bir g'alati narsalarni ham tozaladim, bo'ldi. Ovqatim pishib qoldimikan? Qani aylantirib ko'ramiz. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Yo'q, hali pishmayapti. Menimcha hali yana 5 minut bor, ovqat pishadi undan keyin. Xo'sh, eshikni yopib qo'yamiz. Ujim. Lekin bor, juda ham issiq. Yo'q, 40 gradus issiq bo'lsa kerak kamida. Bilmadim. Xo'sh, yuz qo'limni yuvib olay unda. Juda mazali. Nondan ham sovib tiqib ko'ramiz. Juda ham mazali. Nimadir yetishmayapti. Ha, aytgancha qalampir. Qani. Ochiqlashib ketdi. Mazza. To'g'ri, juda ham to'yib qoldim. Juda ham shirin chiqdi lekin. Ovqat juda ham shirin. Faqat non biroz eskiroq ekan. To'g'ri, bu yerda do'konlarga borishdan ham 2 km yugurish kerak edi. Hamali ovqat tirishtirib qo'yish kerak. Hamali juda ham charchadim. Avval biroz dam olib olay. Tezda yotib uxlamasam bo'lmaydi. Nimaga kun juda issiq, nimaga? Bu onni ochib tashlayman, bor isib ketdim, isib hamon olg'ishman, isib ketdim. Uyda havo yo'q. Oy, endi mazza qilib dam olsam menimcha bo'ladi. Voy, chanqab ketdim, suv. Voy, namuncha bir muzlab ketaman. Voy, yomon ham kun sovib ketdi, suv ichib olmasam bo'lmaydi. Voy, ovqatni ham ichirib qo'yish kerak. Yaxshi ham suv bor. Ana
bo'ldi. Judayam zo'r. Unda qani ketmasam bo'lmaydi. Nimadir nima bo'ldi? Odam o'tib ketdimi? Kimdir bormi? Kim bor? Kim bor? Kim? Nima kimdir o'tib ketdimi? Kimni qoldim? Menimce kimdir o'tdi? Yoki ko'zim ko'rmayaptimi? Bilmasam lekin kimdir o'tganday bo'ldi. Chiqib ko'rmasam bo'lmaydi. Yo'q, odam yo'q. Hozir kimdir o'tib ketdi-ku? Menimcha ko'zimga ko'rindi, juda ham g'alat. Uxlamasam bo'lmaydi, menimcha tush ko'ryapman. Juda ham ko'zimga ko'rindi. Uxlamasam bo'lmaydi. Boshim, nima? Bugun yomondan qo'rqinchli tush ko'rdim. Tasavvur qilishni yomonga qo'rqinchli tushi. Nimaga? Unaqa qo'rqinchli tush ko'rdim. To'xta. O'zi tushmadi? Yo'q, o'zi tush bo'ldimi? Yo'qki, hayotda ko'rdimmi? Faqat yana bitta narsa, kechqurun uxlayotganingizda eshik oynalari yopib uxlang. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Buni qanaqasiga? O'zi qanaqasiga bunday bo'lishi mumkin? Buni sinab ko'rishim kerak. Ha. Bugun qanday qilib bo'lmasa ham men buni tegiga yetaman. Xo'sh. Qanday qilib bo'lmasa ham bugun men buni tegiga yetaman. Oynalar ochiq. Chinorli, demak, oyna ochiq bo'lsa u ko'radi. Men buni sinab ko'rishim kerak. Ya'ni, demak, menga hozir telefonim kerak. Telefonimni topishim kerak. Telefonim. Kecha ishlaganda mana shu yergami qo'ygandim, bor qayoqda edi? Ha, mana shu yerda ekan. Qani unda men budilnik qo'yamanmi? To'xta. Nechiga qo'yaman? Aniqini bilmayman-ku, nechada uyg'onganimni. Ha, menimcha ko'p qo'rqinchli urush kunlarida soat 3 ta bo'ladi qo'rqinchli narsalar. Demak, soat 3 ga budilnik qo'ysam, menimcha to'g'ri keladi. Xo'sh, budilnikni mana qo'yib oldim. Xo'sh, ana endi faqatgina 3 ta turish va oynalarni ochib qo'yish qoldi xolos. Ha, xudo xolosi bugun tekshirib ko'ramiz. Yana kim telefon qilyapti? Iya, Yusuf-ku. Nimaga qilyapti ekan? Ha, eshitaman, gapiraver. Alo, o'rtoq, hali sen yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Nimaga telefon qilding? Men eshitdim, bo'chingi yopsan. Shunga endi meni uyimga kelsang, bir bayram qilardi shu yengi yoganingni. O'rtoq, bilmadim, bugun qanaqa bo'ladi-yu. Mayli, o'rtoq, boraman. O'zi bugun uncha ko'p ishim yo'q. O'rtoq, men mayli kela qol. Bo'ldi, o'rtoq. Odamlarni yig'ib turganda bir-ikki qizlarni ham. Mayli, o'rtoq, boraman. Ha, bir tur, o'kay. Bo'ldi, o'rtoq. Menimcha vaqt o'tkazishga juda ham yaxshi ermak. Xo'sh, unaqa tezroq yuvinib chiqib va kiyinib bazimga boraman. Mazza qildim, boru. Qizlar, o'sha chiroyli qizlardan olib ketdi. Ya. Vay, vahshiy zo'r bo'ldi lekin. Zo'r bayram qildik. Ya, soat 10 ham bo'qdi-yu. Va nihoyat vaqt keldi. Qani bir mazza qilib, mizg'ib dam olishim kerak. Oynalarni ochib qo'yish kerak. Ha, esimga tushdi. Oynalarni ochib qo'yamiz, chunki u kelishi shart. Qani, bo'ldi. Telefonni qo'limda ushlab o'tiraman. Qani, ketdim unda. Butunlikka uchirib qo'yish kerak. Bo'ldi. Va nihoyat oynalar ochiq. Demak, soat necha? 3. Va nihoyat vaqtida uyg'ondim. Demak, hozir sekin turaman. Sekingina borib suv ichaman va eshigiga qarab turaman. Tushunali. Qani sekin faqat bilmaslikka solishim kerak o'zimni. Sekin boraman. Sekingina kelaman. Suv olaman. Sekin oldim. Suvni sekin ichaman. İçaman. Ha, bo'ldi. Suvni ham ichdim. Uni joyiga qo'yaman. Qani sekin azgina chiqchi. Qana. Hech narsa o'tmayapti. Meni biroz yaqinroq borish kerak. Yo'q, hech narsa o'tmayapti. Biroz ko'p chiqish kerakdi. Nega tur? Va nihoyat menimcha tushadi. Juda ham yengil tortdim. Yo'q, lekin ko'chaga chiqib ko'rish kerak. U yo'q.
Uçuş bo'lgan ekan. Juda ham xursand bo'lib ketdim. Yaxshi ham uchib bo'lgan ekan, men. Uni hayotda bo'lganmi deb o'ylabman. Voy, o'ynada ochiq turursan. Voy, mazza, mazza qilib uxlayman endi. Voy, mazza. O, ertaroq bo'ldim uje. Voy, bu ko'zlarim. Bo'ldi, juda ham mazza qildim. Kechagi eksperimentlar. Voy, juda ham zo'r kun bo'ldi. Uzur, kecha kela olmadim. Nima? Uzur, kecha kela olmadim? Yo'q, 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 bo'lish bu bo'lish boshim qayoqdaman? U kimsiz? Kimsiz? O'zingizni bosing, o'zingizni bosing. Bo'ldi, bo'ldi. Siz bu yerga qanday qilib kelib qoldingiz? Bitta yosh qizcha telefon qilib bizga xabar berdi. Nima? Qanaqa qiz? Adashmasam shu 10 yoshlar atrofidagi qizcha telefon qildi va biz yetib keldik. Siz sizni qiz bor, meni uyimda unaqa qiz yo'q, yosh qiz. Meni uyimda 10 yoshli qiz yo'q. Bizga 10 yoshlar atrofidagi qiz telefon qildi lekin. Siz hazillashyapsizmi? Meni jinni deb o'ylayapsizmi? Meni uyimda qanaqa qizga siz qiz bola chaqirish mumkin? Uyimda bitta ham qiz yo'q. 10 yoshli qiz ten bo'ldi. Siz hozir kasalsiz, biroz o'zingizga bo'l. Bo'lishi mumkin emas. Menimcha biroz dam olishingiz kerak. Tushundim, tushundim. Mayli, kechirasiz, sizga ham biroz baqirib yubordim. Mayli, kechirasiz. Xo'p, to'g'risi juda ham hozir shokdamanda. Va, tushunarli, demak. Yo'q bo'lib qoldi. Qanaqasiga? Bu ham tushmadi. Men buni lekin o'ngimni ko'rdim. Uni men haqiqatan o'ngimni ko'rdim. Uzr, kecha kela olmadim degan yozuv bor edi. Yo'qolib qoldi. Tezda bu uyni sotgan odam topmasam bo'lmaydi. Tez uni topishim shart. Xo'sh, telefon qilamiz, kudo ketyapti. Uhu. Ey, sizmisiz? Assalomu alaykum. Kimsiz, tanimadim. Sizdanmi? 2 kun oldin sizdan bitta uy sotib olgandim. O'sha uy egasi bo'laman. Ha, bo'ldi, tanidim. Siz menga bir marta aytganingiz esingizdami? O'ynalarni, eshiklarni yopib yotgin degandingiz. O'sha ishni qilmagandim, xolos bitta muammo paydo bo'ldi. Ha, qishda haqida aytasizmi? Ha, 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 xuduzi. Xolos menda magazinim bor, hozirgi magazinni tashlab o'sha yerga kelsangiz gaplashamiz. Bo'ldi, bo'ldi, hozir o'zi boraman. Hozir, bo'ldi, bo'ldi. Huh. Eni, keling mana bu o'tiring. O, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ha, va alaykum assalom, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Uf, yomon ham yugurib keldim. Mana endi eti birinchi bo'lgan voqani. Xullas. Ha, shunaqa deying. Ha, xuddi shunaqa bo'ldi. Endi nima qilsam bo'larkin? Endi anig'ini bilmayman-ku, lekin menimcha qiz tinchimas. Men bu yerga to'g'risidan bir oy yashaganman. Juda qo'rqaman, shundan keyin boshqa yo'lga ko'chib ketganman. Qiz bilan gaplashishga harakat qilib ko'raman. U qiz tabletka qo'ydi deb yotasizmi? Demak, sen o'shnaqa qilib ko'ring. Kechqurun qo'yingda yotib uxlaydi, ertalab javobini kutadi. Ha, to'g'ri, shunday qilsam bo'ladi. Ha, rahmat. Ammaga arzimaydi. Mashina ishga qilib ko'ring. Fu, rahmat. Qani, hammasini 5 dollarga oldim. Ana yozib ko'ramiz. Xo'sh, bo'ldi. Uf, tayyor bo'ldi. Nega sen bu uyda yashaydiganlarni qo'rqitasan? Endi ertalab javobini kutsam bo'ldi. Faqat bu safar umuman uyg'onmasligim kerak. Chunki uni qaytib ko'rishga toqatim umuman yo'q. Hali unda tez uxlab olmasam bo'lmaydi. Ertalab bo'pti-yu. Hoy, javob borishim kerak. Aytgancha javob kelgan bo'lsa kerak. Men odamlarni yomon ko'raman. Nima? Ha. Nega? Tushunarli, demak buni buzamiz. Nega odamlarni yomon ko'rasan? Bo'ldi. Qani javobini ko'rmasam bo'lmaydi. Qanday javob? Men odamlarni yomon ko'raman. Axir nega yomon ko'rasan? Ha, juda g'alati. To'xta. Men xato so'qib berdim menimcha. U yoshlik. Demak,
Nega o'lganini so'rashim kerak. Yoshligida o'lgan. Tushunarli. Nega o'lgan? Menimcha nega o'lganini so'rashim kerak. Opa. Bo'ldi. Yana. Buni bilmasam bo'lmaydi. Huh. Endi yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Voy, juda ham g'alati ishlar bo'lib ketdi. Men sizga hamma ishni bajardim. Unga yozib qoldirdim va juda ham g'alati javoblar oldim. Xullas, birinchi safar unga sen nega odamlarni qo'rqitsan deb unga savol berdim. U esa shunday javob berdi. Men odamlarni yomon ko'raman. Keyingi safar esa unga nega odamlarni yomon ko'rasan deb savol berdim. U esa yana men odamlarni yomon ko'raman dedi. Shunda men unga bitta savol yozib keldim. Va nima bitta emas, ikkita. Ekarich, so'ng kim o'tdi? Tivolim. Jimi bo'ldim. So'ngra esa men unga shunday savol berdim. Sen qanday o'lgansan? To'g'ri, o'sha paytda men o'ylab qoldim. Bu yoshlik bo'lsa, menimcha bu qandaydir o'lgan. Ya'ni men undan qanday qilib o'lganini so'radim. To'g'risi, menga maslahat bering. To'g'ri ish qilibmanmi? Siz juda to'g'ri savol beribsiz. Lekin soatam juda kechqurun bo'lib qopti. Maslahatim uyga boringda yotib javobini kuting. Hozir men bilan gaplashganingiz bilan baribir foyda yo'q. Tushunarli, tushunarli. Ma'lumona men bora qolay. Xo'p, yaxshi to'ning. Aha, xo'p. Men hozir yetib keldim. Tezroq uxlab, dam olib, javob o'qishim kerak. Oh, qani.